Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Ismim Bahramjon. Samarqand viloyati Samarqand shahrida 400 kvadratli joyimiz tayyor bo'ldi. Uy, keyin bu yoni mo'ykaxona. Bu joyimiz общий summasi 62 millionga tayyor qilib berdik. Kvadrat 240 ming so'mdan tushdi. Material, usta haqqi, ketadigan rasxod, ustalar kelib o'rnatib berishimizgacha ichida ular summani ustiga tunkasini olib beradi bo'ldi. Boshqa rasxod yo'q. Xo'sh, bu sizdan ham rasmiylar keladigan bo'lsak, mana bu navbatimiz 22 ga 620 bo'lgan. Stullarning orasi 5 metrdan bo'lgan. Firmalar 120 dan qadirilgan. Tepasida rekalari 0.60 qadirilgan. Rekalari ham konteyner profilidan bo'lgan. Yakkali holatda. Tunukalar qatirilib, bu yerga tayyor bo'ldi mo'ykaxona. Ustunlari bozor temirdan bo'lgan. Bu 120 dan firmani qo'yganmiz, bunga lomba sistemi bo'ladi. Lomba sistemi ko'taradi, 50 pustay holatda ham ko'taraveradi. Bu to'g'ridagi uy to'g'rizoxona tomon bu yerga. Mana shu uyning ichi ham standart 120 dan qo'yilgan firmalar. Rekalari 0.60 qadirilgan bu yoqqa. Takmilojniy lombasi qilinadi uyning ichiga. Bu tomoni konvert. Bu yerga ham standart navbes bilan bir xil qilib qo'yilgan rasmiylar 120 firma 0.60 rekalar. Biz xizmatimiz O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga narxi bir xil. Bundan tashqari katta zinalar, molxona, ishlab chiqarish zavodlar, to'yxonalar, mansard tomlar bo'lsa, chiroyli shaklda aytgan faslda olib beramiz. Kvadrati 150 mingdan boshlab 300 minggacha bor. Joyning razmeriga qarab kvadrat chiqaveradi. Lombasiz variantlar, loy bosadigan variantlar, bu penaga moslab hamma faslda chiqadi. Material ustalar bilan borib, chiroyli bo'lib kirib beramiz, xudo xolasa chiroyli qilib. Pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqarasizlar. Kanalimizda bundan da katta izlanilar yopgan videolar qo'yib boramiz. Qilgan ishlarimizni. Tomon naves ko'rinishi. Buni kraskasi bilan bo'lsa, kraskasi bilan gaplashib beramiz. Kraskasi отдельно tayyor bo'ladi. Dog'asi beytan bugun tugadi.